2017 yılı oliy maktabda o'qish uchun Turkiyaga kelgan va Istanbulda yashayotgan Ahmad Abdulhamid Qrim xabar agentligining ziyoratini qabul qilib, Xitoyning sistemalik bostirish va assimilyatsiya siyosatining eng g'ulg'uli qo'zg'agan bir parchasi bo'lgan yig'ib olish lagerlari qamalgan oilasi bilan aloqa qilmaganligini, bu sababli kelib chiqqan psixologiyalik besimlarning o'qishiga ta'sir ko'rsatganligini bildirdi. Turkiyaga kelganlik uchun oilasining yig'ib olish lageri qamalganligini va uzundan buyon hech bir shaklda aloqa qilmaganligini aytgan Ahmad 2019 yılı vasıtalik yo'llar orqali ma'lum uchurlarga erishganligini bildirdi. Uning aytishicha, oilasidan 4 kishi yig'ib olish lageri qamalgan bo'lib, ulardan ikkisi qo'yib berilgan, ikkisi bo'lsa turmaga qamalgan. U mundaq dedi: "Dadam va akam 4 oyda lager qamalgandan keyin qo'yib berilibdi. Lekin eng mas'um kishi bo'lgan onam, oila ayoli Hajar Gulnur va 3 farzandi bor bo'lgan Yiznam Ilyas Tursun 2 yil qamalgandan keyin 2019 yılı o'ydirma jinoyatlar bilan onam 14 yillik, Yiznam 19 yillik kesilibdi." Ahmad ularning orqasida qolib qolgan farzandlarning hozir og'ir kunda qolganligini ta'kidladi. Simiston to'rining xabar qilishicha, Xitoy doiralari 2014 yil yo'l qo'ygan islomni xitoychilashtirish siyosatini davomlashtirayotgan bo'lib, Xenan o'lkasidagi mingdan ko'p masjid Xitoy uslubidagi butxonalarga o'xshash holga keltirilgan. Shangju shahridagi bir masjid imomining bildirishicha, Shangju shahri Michuan noyisida 5 masjid butxonaga o'xshatib qaytadan yasalgan. Chumyo masjidining qubba va hilal belgilari ep tashlangan. Boshqa nurg'un masjid butxonaga o'xshatib qo'yilgan. Qarshi chiqqan tungallar tutib ketilgan. Ba'zilari tahdidga uchragan. Uningdan boshqa Shuching shahri Jiangnan rayonidagi 400 yillik tarixiy Wunodiya masjidi o'zgartirilgan bo'lib, masjidning qubba, munar va hilal belgilari bu yil 4-oyda yerlik diniy ishlar idorasi tomonidan elib etilgan. Xitoy doiralari islom dinini Xitoy sotsializmiga uyg'unlashtirish shuari ostida masjidlarni butxona uslubiga o'zgartirish bilan birga diniy aqida va ibodatlarga turli cheklama, besim va to'salg'ular qo'ymoqda. Xitoyning 27 rayonida maydonga kelgan kelkun ofatida taxminan 34 million kishining ta'siriga uchraganligi mo'ljallanmoqda. Shiddatli yomg'ir davomlashayotgan bo'g'ishqa Changchang daryosi bo'yidagi Jiangxi o'lkasida ogohlantirish chiqarilgan. Jiddiy holat ahvoli 2-darajaga ko'tarilgan. Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, Xitoydagi Changchang daryosiga tutishadigan eng cho'ng ko'l bo'lgan Poyang ko'lida og'ir kelkun ofati ko'rilishi mo'ljallanmoqda. Xitoy Markaz televiziya kanalining xabar qilishicha, ko'lda suv saviyasi misli ko'rilmagan bir suratda eshayotgan bo'lib, suv saviyasi 2.3 metrga yetib, ogohlantirish siziqidan eshib ketgan. Xitoyning Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan yangi tipli koronavirusi dunyo miqyosida ta'sirini ko'rsatmoqda. Dunyo sog'liqni tashkiloti Wuhan virusining manbasini tekshirish uchun Xitoyga mutaxassislar guruhi avatganligini e'lon qildi. Dünya Səhiyyə Təşkilatının rəisi Tedros Adhanom silliq muxbirlarni kutib olish yig'inida vabo bilan kurash davomlashmoqda. COVID-19ning manbasini tekshiryapmiz. Hozir 2 nafar mutaxassisimiz boshqa ilm-fan xodimlari bilan birga tekshirish olib berish uchun Xitoyga ketyapti dedi. Yaponiyaning Okinawa o'lkasidagi Amerika askarlarida Xitoy virusi payqalgandan keyin bu oroldagi 2 Amerika harbiy bazasining karantin qilinganligi bildirildi. O'lkalik hukumatning bildirishicha, Okinawa Amerika dengiz armiyasi piyoda qismlari qo'mondoni Kilardi yuqum ahvoli haqida Okinawa valisi Tamaki Danni bilan telefonlashgan. Amerika bazalaridagi 61 kishining Xitoy virusi tekshirish natijasi musbat chiqqandan keyin Futenma havo bazasi va Hansen bazasiga kirib chiqish qamal qilingan. Okinawa valisining aytishicha, yuqum ahvolining 4-iyul Amerika mustaqillik kuni munosabati bilan orolda Amerika askarlari uchun o'tkazilgan ziyofatdan keyin o'tirg'i chiqqan.